Hayvonning odam qiyofasiga o'xshash hodisalarga duch kelganmisiz? Unda videoni oxirigacha ko'ring, bilib olasiz. Meni fikrimcha, bu shunchaki genetik mutatsiya. Siz nima deb o'ylaysiz? Albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Demak, assalomu alaykum do'stlar. Allo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Marhamat, tomosha qiling. Ushbu g'ayrioddiy mutant qo'zichoq haqidagi video internetda haqiqiy hitga aylandi. Qo'zichoq Rossiyaning janubida mavjud bo'lgan ma'lumotlarga ko'ra, o'zining g'ayrioddiy xususiyatlari bilan hammani hayratda qoldirdi. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, videoning bosh qahramoni Dog'istonning Kizlyar shahrida, boshqasi esa Chirkey qishlog'ida tug'ilgan. Bu qo'zichoq Dog'istonlik veterinarlarni hayratda qoldirdi. Haqiqiy oddiy ota-onadan dunyoga kelgan bu qo'zichoq dahshatli anomaliyaga ega. Olimlar Dog'istonlik qo'zichoqning nega shunchalik odamga o'xshashlik sababini hozircha aytisholmadi. Ma'lumotning boshqa versiyasiga ko'ra, uning onasida A vitamini juda ko'p bo'lgan. Odatda shunga o'xshash mutatsiyalarga ega hayvonlar uzoq umr ko'rmaydilar. Odam qiyofasiga o'xshagan cho'chqa. Ushbu jonzot kanalizatsiya kanallaridan birida topilgan. Olimlar bu qo'zichoqni ko'rishganlarida ular deyarli dahshatdan hushlaridan ketishgan. Chunki ko'rib turganingizdek, odam qiyofasiga o'xshagan noma'lum mutant cho'chqacha. Qanday dahshat. Ushbu videorolik sizga yoqgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha.